Assalomu alaykum azizlar. Bugungi meros dasturimizning mehmoni afg'onistonlik tilshunos olim va o'zbek tili so'zligi kitobi muallifi Nurlo Oltoy bo'ladilar. Assalomu alaykum Nurlo aka, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tashakkur. Suhbatimizni asosiy mavzusi shu siz chiqargan o'zbek tili so'zligi. Mana shu o'zbek tili so'zligi kirish so'zida o'zbek tili imlosini isloh qilish zarurati deb yozilgan. Bu qanday zarurat edi? Afg'oniston o'zbek tili asosan arab alifbosi asosida ish ko'radi. Lekin arab alifbosi o'zbek tilidagi barcha unlilarni ifodasi uchun imkoniyat bermaydi. Shuning uchun biz ikkita, biri E tovushi uchun, biriyam O tovushi uchun yangi belgilarni qabul qildik. Bu narsa Afg'oniston Bilimlar Akademiyasi tomonidan tasdiqlangan, ruxsat berilgan. Hozirgi kunda ham maktablarda, ham bilim yurtlarida shu yangi imlo asosida ish olib boriladi. Bu narsa o'zbekcha matnlarni o'qishda, xo mumtoz matnlar bo'lsin, xo hozirgi kun matnlar bo'lsin, bularni osonlashtirgan, soddalashtirgan. Endi mana so'zlikda taxminan 15 mingtacha so'z bor, shundaymi? Bu so'zlar nima asosida tanlab olingan? Endi biz chunki so'zlik yaratish uchun u so'zlarni tanlash uchun bilasiz, badiiy adabiyotlarga asoslanadi. Afg'onistonda yetarli o'zbek tilida badiiy adabiyot bo'lmagani uchun biz tayyor O'zbekistondagi o'sha 2 jildlik o'zbek tilining izohli lug'atiga asoslanganmiz. Lekin hammasini ham biz olmaganmiz u yerda. Afg'onistonda oddiy, masalan, maktab o'qituvchisimi yo universitet talabasimi, ular matn o'qiyotganda biror bir qiyinchilikka duch kelsa, mana shu bizning tuzgan so'zlik javob bersin deb shuni nazarda tutganmiz. Ya'ni biz hammasini ham u yerga kiritmaganmiz. Hajmi biroz kamayganini yana bitta sababi shuki, biz fe'llarning faqat aniq nisbatini olganmiz, qolgan nisbatlarni olmaganmiz. Masalan, majhul nisbat yoki birgalik nisbati bo'ladi, orttirma nisbat bular. Ba'zi bir fe'llar nisbatdan tashqari mustaqil ma'noga ega bo'lgan bo'lsa olganmiz, lekin nisbatlarni olmaganmiz. Shu uchun ham biroz bizning so'zligimizni nimasi hajmi kichik bo'lgan, shu sabab bo'lgan. Lekin bu ma'noda emas, biz o'zbek tilining izohli lug'atini to'g'ridan to'g'ri biz uni ko'chirmaganmiz, unga asoslaganmiz, ta'rifini soddalashtirganmiz, biroz misollarda O'zbekistonda ke o'sha chiqqan nimada so'zlikda misollar uzun, ko'p misollar berilgan. Biz misol berishda ko'proq xalq maqollariga nima qilib suyanganmiz, chunki xalq qulog'i eshitgan o'sha matnlar bilan biz misol keltirganmiz. Mana ba'zi so'zlar do'st yoki go'sht kabi so'zlar arab imlosida, ya'ni so'zlikda u bilan berilgan, ya'ni aslida o bilan yoziladigan, o bilan talaffuz qilinadigan ba'zi so'zlar. Bunga nima sabab bo'lgan? Endi agar biz endi tilimizdagi o'sha so'z boyliklari, o'zbekcha turkiy so'zlar bor, keyin o'zlashgan so'zlar bor. Asosan bilamiz, o'zbek tiliga o'zlashgan so'zlar arab tilidan bo'lgan, fors tilidan bo'lgan va avropa tillaridan bo'lgan. Shuning uchun biz o'zbekcha so'zlarda mutlaq o'sha talaffuz asosida yoki o'sha fonetik yozuvni nazarda tutib biz shaklni o'sha shaklda yozganmiz. Ba'zi do'stlar, ba'zi Afg'onistonda ba'zi bir olimlar o'sha paytda bunga nima qilgan, qarshi chiqqan. Biz faqat o'zbekcha so'zlarni shu yangi imlo bilan yozamiz, qolganini barchasini qanday o'sha tilda, manba tilida qaysi shaklda bo'lsa o'sha shakl qoldiramiz degan. Lekin men keyinchalik bu narsani men qabul qilmadim, to'g'risi yozayotgan asarlarimda fors tilidan kirgan yo arab tilidan kirgan so'zlar, agar shu tovushlar e, o tovushlari agar harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, uni biz o'sha qabul qilgan o'sha yangi imlo asosida yozdik. Lekin
bu irob deymiz, o'sha harakatlar bor, fatha, kasra, zammalar bor. Agar u shaklda bo'lgan bo'lsa, uni o'sha shaklda, o'sha manba shaklida arabchami, forschami o'sha shaklda qoldirdik. Buni sababi tabiiyki, biz maktab tili fors tili bo'lgani uchun o'zbek bolasi, maktab bolasi ertaga qiynalmasin. Chun o'zbek tilida yozsa, harflar bilan ifoda bo'lgan bo'lsa birta tovush, maktabda fors tilida o'qiyotganda harakatlar bilan, o'sha irob bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, bu bir taraddud, ikkilanish tug'iladi. Shu uchun ham biz uni o'sha manba shaklida berganmiz. Lekin hozir aytdim-ku, o'sha agar harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, arab tilidan, fors tilidan kirgan so'zlarni harf bilan ifoda bo'lgan bo'lsa, o'zbek tili imlo qoidasiga bo'ysundirganmiz u so'zlarni. So'zlikda i yoki ye tovushlari o'zbekcha yo bilan va o tovushini belgilash uchun o'zbekcha o kiritilgan. Bu o'sha o'rganuvchilarga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Ya'ni ba'zilarda masalan ko'pchilikni telefonida deymizmi yo boshqa o'zbekcha o tovushi bo'lmasligi mumkin. Ya to'g'ri, yaxshi savol bo'ldi. Biz hozir keyboardlar, yangi o'zbek keyboardi nomi bilan yangi keyboardlar yaratilgan. Masalan ham kompyuter varianti bor, ham Android, ya'ni telefonlar uchun ham varianti bor. Hozir bemalol ham telefonda ham kompyuterda u keyboardlarni topish mumkin, u keyboardlardan foydalanish mumkin. Ya'ni hozir yoshlarimiz, xususan yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda o'zlari o'z xohishlari bilan bu keyboardlardan foydalanadi, bu keyboardlarni ishlatadi, o'sha e o'larni farqini o'zbekcha so'zlarda yo umuman o'zbekcha matnlarda uni rioyat qiladi. Ya'ni hozir o'zbek tili uchun, ya'ni bu yangi bir yutuq desa bo'ladi buni. Chunki ko'cha bozorda ham agar bir matnni o'sha belgilar bilan ko'rsa, demak, bu matn shu tilni bilmasam bu matn o'zbekcha ekan degan fikrni beradi. Ya'ni biz uchun biz bu mulkiyat hisoblanadi-da. Shu uchun men xursandman bu narsa. Hozir o'sha qilgan harakatimiz, bundan 10 yil yoki 15 yil oldin qilgan harakatlarimiz bugun o'z joyiga tushgan. Bugun xalqimiz, yoshlarimiz, savodxonlarimiz, ziyolilarimiz shu imloni qo'llaydi. Demak, biz yutuq sari, o'zbek tilini taraqqiyoti sari, demak, harakat qilganmiz, harakat qilyapmiz. O'zbek tilida e bilan i'ni yoki o bilan uni ishtirok etgan so'zlar juda ko'p. Biz bu bilan farqlashga, masalan, farqlashga erishganmiz. Masalan, so'z so'zi yoki so'z so'zi. Yoki masalan, bir so'zi, bir so'zi. Bularni imloda farqlash, matnda farqlash bu katta yutuq. Ba'zi do'stlar hatto shunday qarshilik qilgan do'stlarimiz ham bo'lgan, olimlarimiz bo'lgan. Lekin baribir men buni yutuq deb bilaman. Chunki biz hozir o'zbekcha matnni o'sha mukammal talaffuziga erishganmiz. Chun tilshunoslik nuqtai nazaridan o'sha so'zni, hatto maktabda ham bola so'zni o'sha fonetik imlo asosida agar o'qiydigan bo'lsa, uning savod chiqarishi juda tez va juda oson kechadi. Fonimlar bu ma'no farq, so'zlarda ma'no farqlashga xizmat qiladi. Endi tilshunoslik nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, asosan fonimlar bu ma'no farq, so'zlarda ma'no farqlashga xizmat qiladi. Endi tilshunoslik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, hech qanday bu qiyinchilik emas, balki bu yutuq deb hisoblayman buni. Oddiy odamlar tillarni o'rganadi, masalan, 1 yil ichida, 2 yil ichida yangi tillarni o'rganadi. Bu ikkita belgini buni farqlash yo ikkita belgini to'g'ri ishlatish uchun harakat qilsa, men aytaman, bir hafta vaqt kerak bo'lmaydi bu narsa uchun. Shu uchun men bor buni yutuq ekanligini takrorlayman. Shu so'zlikning boshidagi
o'zbek tillarining yozuvdagi ifodasi qismida a ye ga ham e'tibor qaratilgan. Nima uchun? Endi men oldinroq bu haqda gapirdimmi? Arab alifbosida asosan o'zbek tilidagi oltita unlini ifodalash uchun to'rtta belgi bor dedik. O tovushi bor. O tovushini ifodasi uchun arab yozuvida alifmat yo alifning o'zi agar o'rtada keladigan bo'lsa ifoda bo'ladi yoki i tovushini ifodasi uchun o'sha yo harfi yordamlashadi yo harfi xidmat qiladi. Keyin u tovushi uchun vav xidmat qiladi, vav tovushi xidmat qiladi. Lekin e va o uchun hech qanday belgi yo'q. Bu narsa hech qanday yangilik emas. Bu narsani fors tilidan bu narsa bo'lgan. Masalan, fors tilida ch bor, p bor, shuningdek bir xil j bor. Bular arab yozuvida bo'lmagan. Ular 7tami 8ta yangi belgini tillari uchun qabul qilgan. Hozir endi oddiy bir narsaga aylanib qolgan. Chunonchi Navoiy o'sha eski davrdagi qo'l yozmalarni agar biz ko'radigan bo'lsak, p b bilan berilgan, ch jim shaklda yozilgan. Demak, biz ham bu narsa o'sha oldinki aytdik o'sha hamshakl so'zlarni farqlash uchun bu e va o tovushlari harflari biz uchun qulay kelgan, biz uchun juda yaxshi bo'lgan. Endi mana grammatika qismidan, ya'ni grammar qismidan kelishiklar va fe'l nisbatlarini o'rganmoqchi bo'lganlarga eng muhim nuqtalar qaysilar degan bo'lardingiz? Har bir til o'sha uchta asosda tovush birligi, so'zlar xazinasi va grammari yo grammatik qoidalar. Bular asosiy narsa o'sha tilni o'sha mekanizmini tashkil beradi. Shuning uchun grammar eng asosiy narsa. Grammar so'z masalan, bitta tilga o'zbek tilini oladigan bo'lsak, bepoyon arabcha so'zlar kirgan, bepoyon fors tilidan o'zbek tiliga kirgan. Shuningdek, hozirgi kunda, hozirgi asrimizda Yevropa, Avrupa tillaridan so'zlar juda ko'p kirgan tilimizga. So'z tilni buzmaydi. So'z bu qaysi tildan kirsin, bu boylik hisoblanadi til uchun. Buzadigan narsa o'sha grammatik qoida yo grammari shakl hisoblanadi. Masalan, biz bahor so'zi bilan fasl so'zini oladigan bo'lsak, agar buni biz bahor fasli desak, bu bizning molimiz. Ya'ni bu o'zbekcha bo'ladi. Agar fasli bahor desa, bu forslarning moliga aylanib qoladi. Shuning uchun buni pashto tilida ham ikkala so'z ishlatiladi. Buni o'sha pashto tili grammari bilan agar buni ishlatadigan bo'lsak, bu pashto tili boyligi bo'ladi. Shuning uchun bu til uchun grammar juda muhim narsa, juda muhim narsa. Agar biz o'zbek tili grammariga keladigan bo'lsak, keyin grammar O'zbekistondagi adabiy til yo Afg'onistondagi adabiy til bu hech qanday grammar bo'yicha hech qanday farqi yo'q. O'sha kelishiklar, o'sha fe'l nisbatlari, o'sha sifatlarning grammatik holatlari hammasi bu ayni, hech qanday farqi yo'q. So'zdagi farqlar tabiiy, so'zdagi farqlar tabiiy bo'ladi. Chunki ma'lum bir til bilan rabitada bo'lgan boshqa bir til tabiiyki undan so'z qabul qiladi, o'z tilidan so'z beradi. Bu tillar uchun oddiy narsa hisoblanadi, bu tillar uchun bor narsa bu. Lekin grammatik qonun qoidalar bu ikkala tilda ayni shaklda biz O'zbekistonda chiqqan bitta o'zbek tili grammatikasini xo bu morfoloji bo'lsin, xo bu sintaks yoki nav bo'lsin, hech qanday farqi yo'q. Shu kunda biz o'zimiz O'zbekistonda chiqqan o'sha darsliklar asosida biz dars beramiz universitetlarda yoki bilim yurtlarimizda o'zbek tili bo'yicha darsliklarimiz ko'proq biz O'zbekistonda chiqqan darsliklarga suyangan holda biz darslik tayyorlaymiz. Mana o'zingiz ham aytyapsiz, o'zbekcha so'zlarni arab imlosida yozish ga oid qiyinchiliklar borasida shu haqda batafsilroq gapirib berasizmi?
qanday qiyinchiliklar yuzaga keldi? Endi o'zbek tili arab tilidan farq qiladi. O'zbek tili boshqa oiladan, arab tili boshqa oiladan, shuningdek fors tili boshqa oiladan. Bular o'sha grammatik tabiati ham bir-biridan farq qiladi. Chunonchi o'zbek tili turkiy tillar oilasiga kiradi. Turkiy tillar asosan agglutinativ yoki iltisoqiy til deyiladi. Qo'shimchalar turli ma'nolarni ifoda qiladi. So'zlarning ma'nosini tayinlashga ham qo'shimchalar o'sha roli bor, rol o'ynaydi. Yoki grammatik ma'nolarni ifodalash uchun ham qo'shimchalar asosan naqsh o'ynaydi. Va qo'shimcha degani bir-biriga qo'shilib yoziladi. Ba'zan butun, masalan, bitta so'z yasovchi qo'shimcha, shakl yasovchi qo'shimcha, so'z o'zgartiruvchi qo'shimcha, ya'ni 3ta 4ta qo'shimcha bitta so'zga bir paytning o'zida qo'shilishi mumkin. Bu o'zbek tilini yo o'sha mazkur so'zni juda cho'zib yuboradi. Uni uzun bo'lib ketadi, buni yozish ham qiyin bo'ladi, ba'zan talaffuzi ham qiyin bo'ladi. Buni qo'shib yozsa ham qiyin, shakl buziladi. Alohida yozsa odamlar o'qiyotganda uni qo'shimchalarini ham alohida urg'u bilan aytib, umuman so'zning ma'nosiga putur yetkazishi mumkin. Bunday holatlarni biz ko'p uchratganmiz. Masalan, kelmasligingni deganda, qarang, bir kel fe'liga nechta qo'shimcha qo'shildi, ya'ni muayyan ma'nolarni ifodalash uchun. Biz imlo masalasida qiynalganmiz bu narsalarda. Lekin bitta narsa bor, illoki buni hammasini qo'shib yozaylik degan qaror ham bu xato bu. Bizda keyboard masalasida yo umuman imlo masalasida sifr fosila degan bir imkoniyat bor. Biz qo'shimchalarni asosga fosila bermasdan qo'shib, yak qo'shmaymiz, yaqin yozamiz. Bu degani, demak, bu shu mazkur so'zga tegishli. Shuning uchun odamlar buni bilgandan keyin shu uzun so'zni bitta urg'u bilan aytadi va bu yerda ma'no buzilish yo talaffuz buzilish holatlari ko'rinmaydi. O'zbek tilini adabiy tili bor, endi turli hududlarda shevalar bor. Masalan, mana shu imloda shevalardan ham misollar keltirilganmi yoki bu narsani zarurati yo'q deb tushunganmisizlar? Endi Afg'onistondagi shevalar ustida ish olib borilmagan, buni iqtisodiy imkoniyati ham bo'lmagan bu narsani, Afg'onistondagi sharoit ham bunga ruxsat bermagan. Shuning uchun hozir Afg'onistondagi o'zbek tili shevalari, lahjalari bu hali ochilmagan qo'riqlar. U yerda turli xazinalar yotgan. Ham so'z nuqtai nazaridan bo'lishi mumkin, ham grammar nuqtai nazaridan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu tahqiq qilish uchun odamlarni kutib o'tirgan bir soha nimalar. Lekin biz ba'zi bir so'zlarni, nimasi ko'p bo'lmasligi mumkin, soni ko'p bo'lmasligi mumkin, so'zligimizga bizda faol ishlatiladigan ayrim so'zlar bor. Masalan, biz belli so'zini ishlatamiz ma'lum ma'nosida. Buni men kiritganman, lekin u yerda bu adabiy til emas, Afg'oniston o'zbek shevasiga tegishli. Yoki burunga taqadigan nima deydi, bezak bor, natta deydi. Bu o'zbek tilini boyligi. Nega bular kiritmagan, lekin biz buni kiritganmiz. Shunga o'xshagan ko'pchilik so'zlarini kiritganmiz. Lekin ba'zi bir so'zlardan qochganmiz to'g'risi. Lekin ba'zi bir hozir o'zbek adabiy tilida, O'zbekiston o'zbek adabiy tilida bu so'z boyligi sifatida qabul bo'lgan ayrim arabcha yoki forscha talaffuzi, shakli buzilgan ayrim so'zlar qabul bo'lgan. Masalan, astoydil degan bitta so'z faol ishlatiladi bu yerda, lekin bizda bu yo'q, ishlatilmaydi. Biz buni yurakdan, qalban shaklda buni ifoda qilamiz. Menimcha bu ortiqcha ham kerak emas. Astadil asosan 3ta so'zdan qurilgan bir qurama, shaklan ham chiroyli emas. Ya'ni tilda bir estetika bo'ladi, tilda bir go'zallik bor.
bu yozuvchilarning, bu tilshunoslar faqat shunchaki bu til odamlar bir-biri bilan aloqa qiladi, shu o'zi yetadi degan emas. Biz tilimizning o'sha go'zallik tomoniga ham e'tibor berishimiz kerak. Masalan, yo azbaroyi, ya'ni biz shun biz fors tilini yaxshi bilganimiz uchun bularni biz sezamiz, bu begona ekanligini, bu o'zbekcha emas ekanligini sezamiz. Az baroyi bu ikkita so'zdan u yoqda forscha izofat ham qo'shilgan, juda ya'ni keraksiz bir narsa. Uchun so'zimiz shuni o'zini ifoda qiladi shu ma'noni. Demak, bu ortiqcha deb buni kerak emas deb buni qabul qilganmiz. Soni ko'p, endi bu yerda misol uchun men faqat ikkitani misol berdim. Afg'onistonda bugungi kunda mana shu so'zlikdan tashqari boshqa so'zliklar ham bormi? Umuman mana shu o'zbekcha darsliklar bilan bog'liq vaziyat haqida nima deya olasiz? Boshqa Halim Yorqin, Shafiq Yorqinlarning tarjima lug'ati bor. O'zbekcha so'zlar fors tiliga tarjima bo'lgan, u ham ya'ni foydalansa bo'ladi. Lekin unda O'zbekistonda ishlatiladigan barcha so'zlar u yerga kiritilgan. U yerda eronliklar o'zbek tilini o'rganish uchun qilingan ish. Lekin bu yetarli emas hozir men qilgan so'zlik ham endi hajm nuqtai nazaridan juda kam, juda kichik. Biz endi o'sha vaqtinchalik, o'sha budjetimizga qarab yoki imkoniyatimizga qarab qilgan ishimiz bu. Lug'atchilik bilasiz juda qiyin ish. Bu bitta odamning ishi emas bu. Butun bir institut, butun bir olimlar majmuasi bunday bir ishni olib borishi kerak. Lekin Afg'onistonda afsus, ham moddiy lahozdan boshqa qiyinchiliklar sababli bunday bir katta ishga qo'l urish hali beri bo'lmasligi mumkin, qiyin ish bular. Umuman Afg'onistondagi mana shu darsliklar yetishmasligi deymizmi, adabiyotlar yetishmasligi deymizmi? Bu borada qanaqa bo'shliqlar bor? Shu 20 yil ichida ko'p ishlar qilingan, kitoblar chop bo'lgan, buni bundan ko'z yumish yaxshi bo'lmaydi albatta. Qilingan ishlar bor, lekin bitta tilni butun xalqqa, adabiy tilni yetkazish bu harakatlar yetarli emas, tabiiy. Biz masalan hozir o'z matbuotimizga ega emasmiz. Afg'onistonda o'zbek tilida chiqadigan gazeta, jurnallar yo'q darajada. Yo bizda kitoblar har kuni chop bo'lmaydi. Har bir yilda bitta yarimta kitoblar chop bo'lib, nima bo'ladi? Yo kam tirajda chop bo'ladi, iqtisodiy va moliyaviy sabablarga ko'ra. Shuning uchun men nazarimda o'zbek agar imkoniyati bo'lsa, O'zbekistonda chiqadigan har bir yangi kitobni biz bir yil ichida Afg'onistondagi alifbosini o'zgartirib, Afg'onistondagi o'zbeklarga biz yetkazib berishimiz kerak. Bu uchun o'zbek tilini tarbiyaji uchun, o'zbek tilini taraqqiyoti uchun, o'zbek tilini Afg'oniston xalqiga, o'zbek adabiy tilini umumlashtirish uchun yagona yo'l kitoblarni xalqni xonadonlarga yetkazib, o'sha xalqimizni kitob bilan ta'minlash. Bu yagona yo'l. Chunki O'zbekistonda chop bo'lgan kitoblar yoki O'zbekistonda ishlangan saytlardan bizning xalqimiz alifbosi farqli bo'lgani sababli yaxshi istifoda qila olmaydi, undan foydalana olmaydi. Shuning uchun biz hamisha Afg'oniston o'zbeklari O'zbekiston o'sha badiiy adabiyotlariga muhtoj, menimcha-da buni biz yetkazishga harakat qilishimiz kerak arab alifbosi asosida. Endi buni imkoniyati qanchalik hozirda? Masalan, mablag' masalasi bor. Albatta, bu buning uchun davlatning homiyligi, davlat darajasida homiylik kerak, shuni emasmi? Albatta, albatta, chunki bu ya'ni shaxs tomonidan bu ishlar qilinishi nomumkin. Bu qiyin ish. O'sha iqtisodiy, moliyaviy tomoni bu qiyin. Buni shaxslar bu ishni qila olmaydi. Bu davlatning himoyasi bilan, davlatning o'sha dastagi bilan bo'ladigan ishlar bular. Umidimiz shu, kelajakda davlatimiz mana shunday ishlarni biz uchun sharoit musoid qilsa, bu kerakli ishlar bular.
Hozir nimalar bilan mashg'ulsiz? Sözlik aldıraq sizə aytdım. Sözlikni kengaytirish yo sözlik üstida ishlash bu bitta odamning ishi emas va bir odamning umri ham yetarli emas bu narsa uchun. Men asosan hozir Navoiy asarlari ustida ishlab turibman. Masalan, Navoiy xamsasi agarcha Afg'onistonda ko'p martabalar chop bo'ldi, lekin iloji boricha men o'sha mo'tabarroq bitta nusxa ustida ishlab o'tiribman. Xudoga shukur, hozir Paris nusxasi, qo'lyozma Navoiy asarlari o'sha kulliyoti, butun asarlarni o'z ichiga olgan kulliyotga qo'limga o'sha PDF shakli, elektron shakli qo'limga yetdi. Yo Istanbul nusxasi, bu ham o'sha Navoiyning kulliyoti. Shuningdek, ba'zi bir saytlardan Navoiy asarlarining qo'lyozmalariga men erishdim, qo'lga kiritdim. U asosda niyat qilganman O'zbekistonda chop bo'lgan nimalarni ham men tekshirdim, chunki arab alifbosiga o'girayotganda xatolar to'lib toshib yotgan. Ham so'zlar xato ishlatilgan, shuningdek tushunmay tinish belgilarini xato ishlatganlar. Umuman gap boshqacha, o'sha Navoiyni ko'zlagan maqsadi chiqmagan joylar bor. Faqat Navoiyni tushunish kerak. Endi Sovet davrida bu atayin bo'lgan harakatlar klassik adabiyot yo mumtoz adabiyotdan hech qanday mana o'zbek tili izohli lug'atini tuzayotganda faqat 20. asr bosh 20. asrning 20. yillaridan keyin yaratilgan adabiyotlarga suyanilgan. Holbuki boshqa mamlakatlarda, Eron, Turkiyaga o'xshagan mamlakatlar bu ishni qilmagan. Butun davrlarda yaratilgan adabiyotlarga suyanilgan so'zlik yaratayotgandi. Lekin afsus, O'zbekistonda bu ish qilinmagan. Faqat o'sha Abdulla Qodiriylardan boshlagan o'shalar yaratgan asarlar nima bo'lgan. Shu uchun mumtoz adabiyotimizdagi so'zlar nafaqat arab tilidan kirgan yo fors tilidan kirgan Navoiy ishlatgan so'zlar kiritilmagan, balki ba'zan sof turkiy so'zlar ham kiritilmagan. Masalan, sunmoq so'zi bor, yo shuningdek shunga o'xshagan so'zlar ko'p kiritmaganmiz. Ya'ni biz modomiki Navoiy ishlatgan bitta so'zni so'zligimizga kiritmasak, xalq qanday qilib u Navoiy asarlarini tushunishi mumkin? Ular endi bu gapni aytayotgan bo'lsangiz, biz deydi Navoiy asarlari uchun alohida so'zlik nima qilganmiz deydi. U endi o'sha mutaxassislar uchun bo'lgan ish bo'ladi menimcha-da. Modomiki agar biz Navoiyni xalqqa tushuntirmoqchi bo'lsak, menimcha Navoiy ishlatgan so'zlarni iloji boricha hammasini bo'lmasa ham katta qismini o'zbek tili so'zligiga kiritish kerak, o'zbek tili lug'atlariga kiritish kerak, izohli lug'atlariga.